Assalomu alaykum, arzon chorva YouTube ishqibozlari, akalar. Ozodbek ukamizga mana yangi qo'chqorlar keldi. Ozodbek, nechta keldi? 870 boshlaydi. Utorlardan kelibdi, Hisorilardan, Sumjullaridan. Sori 50 ta variantlari. O'tayam noyoblardan kelibdi, akalar. Mana junni oldirib olib ketyapmiz yangi qo'raga, akalar. Hozir Hisori qo'ygan bo'lsa, Bitta ina bola bor. Ina bolasi nechi pul, Ozodbek? Ina bola sizni obunachilaringizga 6,5 milliondan qilib beramiz. Ina bola narxi nechi pul? Ina bola narxi 8 million. O'tadigan joyi bor a? Bor, to'rt o'g'ilishadi, hayda qilib o'tib beramiz. Chiroyli. Qo'chqorlar nechta mayda soni? 109 bor. 109 ta bir joyga. Nechi puldan? Bir joyga oladigan bo'lsa 4 million 200 dan ketaveradi. Tezda olib ko'ramiz, akalar.